Assalomu alaykum, BM Trailer obunachilari. Bugun kun bilan 16 fevral kuniga 14 metrli universal pritsepimizni sotdi. Belidan cho'ziladi 7 metrga, cho'zilgan holati 21 metr bo'ladi. Мост lar ortish uchun 24 metr, starbortlar ortish uchun mo'ljallangan, yuk vazni olish 60 tonnagacha yuk oladi. Hozir Xorazmga, Qo'shko'prik universal строй ga sotdi. Erkin akam keldilar, Erkin akam kelib ilib ketyaptilar. Hozir Erkin akam topshirib yuboramiz. Aka, mana hujjatlari, hamma narsasi bitgan. 10 kun ichida nomer taqib olsangiz bo'ladi bexijolat, aka. Rahmat sizlarni firmangizga, menga bir oyning ichida pritsepni tez yetkazib berdilar. Endi bizlar shu og'ir yuk ortishimiz uchun plita, stolbalarni tashish uchun Xorazmga oldik. Mana, gap yo'q, rahmat katta. Kimga kerak bo'lsa, yana Eldor akaga murojaat qilaverasizlar, сразу olib kelib beradi ekan. Rahmat, Eldor aka, sizga. Sog' bo'ling, aka, salomat bo'ling. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pritsep, universal, tonar, treylerlarimiz, тентовка, бензиновоз lar, bizga murojaat qilinglar. Ishinglarni tez, oson bitiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.